Oylik 3 million. Xarajat cheksiz. Qolmadi. Toshkentda metan narxi 5200 so'm, ayrim joylarda hatto 5500 so'mga chiqdi. Har kuni oila tebratayotgan haydovchilarga bu qanday adolat? Yashirin radarlar esa tinmay ishlayapti. Har oy bir necha jarima. Nega xalqni faqat kuzatish, jarima qilish bilan eslaysizlar? Odamlar 3-4 million so'm oylikka ishlab, ham gaz, ham benzin, ham jarimalarni to'lashga majbur. Bu qachongacha davom etadi? Har safar xarajat oshadi, tarif esa o'sha. Farq Manimcha, o'lgunimizcha narx navo oshishi to'xtamaydi, chunki, masalan, man yosh bolaligimda benzin 20 so'm edi, adashmasam 20 so'm, 25 so'm. O'sha 5 so'm, 2 so'm, 3 so'm bo'lib ko'tarilganda, o'sha 75 so'm, 80 so'mga chiqqanda, 100 so'm bo'lsa, hech kim moshina minmasa kerak deyilgandi. Mana shu gaplarni eshitganman. 100 so'mga ham chiqdi, 125 so'm, 150 so'm, 200 so'mga chiqqanda ham minerdi. Hozir mana 11 ming, 12 mingligida ham benzin olib minilyapti. To'xtamaydi bu narx navo, hech qachon tushmaydi, ko'tariladiki, tushmaydi. Endi buyog'i endi faqat Ollohdan, Olloh insof berib, bir xalq maza qilsin deb arzonlatmasa, hech qachon narx navo arzonlamaydi. Xalq qiynalib qiynalib yashayveradi. Boyi yonidan, kambag'allar jo'nidan ketadi deydiku. Olloh hammaga insof bersin. Ollohdan so'raymiz, yaxshi kunlar hali oldinda, xudo xohlasa yaxshi ham bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Shunisiga ham shukur deb yashashda davom etamiz. Olloh o'zi qo'llasin.